Xitoyning sharqiy viloyatlarida Mariya to'foni jiddiy muammolarni keltirib chiqardi. Tabiiy ofat tufayli Fujian va Zhejiang viloyatlarida 400 nafardan ziyod inson evakuatsiya qilindi. To'fon eng avvalo Lanjiangga zarba berdi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Yaponiyada sodir bo'lgan tabiiy ofat tufayli 180 ga yaqin kishi halok bo'lgan. Suv toshqini va ko'chkilardan asosan mamlakatning sanoat markazi bo'lgan Xirosima va Okayama prefekturalari jiddiy zarar ko'rdi. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, Xaoluang g'oridan qutqarib olingan bolalarning ahvoli yaxshi. Jiddiy infeksiyalar aniqlanmadi, ammo ularning aksariyati tutqunlikda 2 kilogrammgacha vazn yo'qotgan. Kanadaning Quebec viloyatida hukm surayotgan anomal jazirama tufayli eng kamida 70 nafar kishi halok bo'ldi. Niderlandiyaning Eindhoven shaharchasida kelajak mikrorayoni paydo bo'ladi. Ularning o'lchamlari ham turlicha bo'lib, katta va kichik oilalarga moslashtiriladi. Amerikalik sayyoh ayol Avstriyadagi ta'tildan o'q-dorilar bilan uyga qaytmoqchi bo'ldi. Xitoyning sharqiy viloyatlarida Mariya to'foni jiddiy muammolarni keltirib chiqardi. Tabiiy ofat tufayli Fujian va Zhejiang viloyatlarida 400 nafardan ziyod inson evakuatsiya qilindi. To'fon eng avvalo Lanjiangga zarba berdi. Bu yerda shamol tezligi sekundiga 42 metrni tashkil etgan. Baliq ovlaydigan kemalarga dengiz portiga qaytib, pana joylarda jon saqlash haqida hukumat tomonidan buyruq berildi. Kuchli shamol va to'lqinlar tufayli Xiamen va Xingmen shaharlari orasida qatnovchi kemalar harakati ham to'xtatildi. Tabiiy ofat temir yo'l hamda aeroport tizimiga jiddiy zarar yetkazgan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, Yaponiyada sodir bo'lgan tabiiy ofat tufayli 180 ga yaqin kishi halok bo'lgan. Suv toshqini va ko'chkilardan asosan mamlakatning sanoat markazi bo'lgan Xirosima va Okayama prefekturalari jiddiy zarar ko'rdi. Shu sabab katta korxonalar o'z faoliyatini to'xtatishga majbur bo'lgan. Ular orasida Mazda va Mitsubishi zavodlari ham bor. Chorshanba kuni Yaponiya bosh vaziri Sindzo Abe Okayamaga tashrif buyurdi. U evakuatsiya markazlariga ko'chirib o'tkazilgan aholi holidan xabar oldi. Ushbu tasvirlarda Xaoluang g'oridan qutqarib olingan bolalarni ko'rib turibsiz. Shifokorlarning so'zlariga ko'ra, hozirda bemorlarning ahvoli yaxshi. Jiddiy infeksiyalar aniqlanmadi, ammo ularning aksariyati tutqunlikda 2 kilogrammgacha vazn yo'qotgan. Eslatib o'tamiz, 12 nafar maktab o'quvchisi hamda ularning murabbiyi 2 hafta davomida g'orda qolib ketgan. 8-iyuldan 10-iyulga qadar g'avvoslar ularni u yerdan olib chiqishdi. Ma'lum bo'lishicha, qutqaruv jarayonida bolalar sarosimaga tushib qolmasliklari uchun yengil tinchlantiruvchi vositalar berilgan.
Kanadaning Quebec viloyatida hukm surayotgan anomal jazirama tufayli eng kamida 70 nafar kishi halok bo'ldi. O'lim holatlari asosan Montrealda qayd etilgan. Xavf-xatar markazida surunkali kasallik bilan og'rigan insonlar, qariyalar ko'p vaqtini sovutish moslamalari yo'q binolarda o'tkazayotgan kishilar qolmoqda. Iyun oyining oxiridan beri Quebec, Ontario viloyatlarida, shuningdek Kanadaning Atlantik regionlarida havo harorati 30-40 darajagacha ko'tarilmoqda. Montrealda favqulodda vaziyatlar xizmatiga aholi tomonidan ko'plab murojaatlar kelib tushmoqda. Shahar hukumati fuqarolardan ushbu tabiat hodisasiga bee'tibor bo'lmaslikni va ehtiyot choralarini ko'rishlarini so'ramoqda. Sinoptiklar bashoratiga ko'ra, kelayotgan dam olish kunlarida harorat keskin ko'tarilishi mumkin. Ma'lumot o'rnida aytish kerak, bundan 8 yil avval Montrealdagi jazirama havo oqibatida 106 nafar inson halok bo'lgan. Niderlandiyaning Eindhoven shaharchasida kelajak mikrorayoni paydo bo'ladi. Gap shundaki, xarsangtosh ko'rinishidagi 5 ta uy 3D printeri yordamida chop etiladi. Ularning o'lchamlari ham turlicha bo'lib, katta va kichik oilalarga moslashtiriladi. Milestone chop etish texnologiyasi yordamida turar joy yaratishga mo'ljallangan ilk loyiha hisoblanadi. Ushbu jarayonni amalga oshirish uchun bahaybat 3D printeri qurildi. Konstruksiyaning umumiy uzunligi 12 metrni tashkil etadi. U beton yordamida chop eta oladi. Eindhoven universiteti professori Theo yil kerak bo'ldi. Biz chop etishda qo'llayotgan beton loyga o'xshash sernam. Agar jarayon tez amalga oshirilsa, konstruksiya mustahkam bo'lmaydi. Ikkinchi qatlamni birinchisiga keskin qo'ysak, birinchi qavat qotib qoladi va ular bir-biriga yaxshi yopishmaydi. Ya'ni konstruksiyaning mustahkamligi yo'qoladi. Aynan shu masalani hal qilishda qiynaldim. Devorlar mustahkam bo'lishi uchun ular orasida bo'shliq bilan ikki qatorda chop etilmoqda. Keyinchalik devorlar orasiga tovushni izolyatsiyalaydigan material qo'yiladi. Sementning pishiqligi ham o'ziga xos. Xomashyo tarkibiga ko'ra tish pastasiga o'xshaydi. Uni siqib chiqarganda oq ketmaydi. Bino turg'unligini saqlab qolish uchun har bir qavat armaturalanadi. Ushbu texnologiya oddiy sement quyishdan farq qiladi. Jarayonni yopiq joyda amalga oshirgan ma'qul. Tashqarida shamol esish, yomg'ir yog'ish ehtimoli bor. Biz har bir qismni yopiq hududda chop etib, kerak bo'lgan joyga yetkazamiz. Niderlandiyaning qurilish kompaniyalaridan biri ushbu loyiha hamkori hisoblanadi. Biz kamroq xomashyo ishlatilayotganini, chiqindi kam chiqayotganini va jarayon tez amalga oshayotganini guvohi bo'lyapmiz. Bir necha yildan so'ng bu uy narxiga ta'sir ko'rsatuvchi omilga aylanadi. Bir qavatli 95 metr kvadrat o'lchamdagi 3 xonali xonadon ushbu texnologiya bo'yicha 2019-yilning o'rtalarida tayyor bo'lishi kutilmoqda. Amerikalik sayyoh ayol Avstriyadagi ta'tildan o'q dorilar bilan uyga qaytmoqchi bo'ldi. Uning so'zlariga ko'ra, 40 santimetrlik snaryadni tog'da sayr qilayotgan paytda topib olgan va uni esdalik sovg'a sifatida uyiga olib ketmoqchi bo'lgan. Buning uchun u mehmonxonada xavfli topilmani tozalab yuvgan. Yo'lovchi Vena milliy aeroportida tekshiruvdan o'tayotganda qo'lga olindi. Xavfsizlik yuzasidan binoning bir qismi 15 daqiqaga yopib qo'yildi. Amerikalik sayyoh jarima to'laganidan so'ng o'z yurtiga parvozni amalga oshirdi.